Qani, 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 qani. Ha? U jalab birinchi marta. Voski. U. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kent. Sizlar bilan bugun open case emas, mana bu yangi kelgan ikkita Lincoln bilan, mana buni ismi esimda yo'q. Короче, ikkita agentni open case qilamiz. Короче, menga mana shu qizil yomon yoqyapti. Nima deysizlar? Shu tus yomon, вообще охуенный bo'lardi. Inventar ham qizarib turardi mana shu. Ну, mayli, boriga shukur qilamiz. Ikki. Aytgancha, mana bu keyslarda ham normal narsa tushib qolar ekan lekin. И missiyasi ham bor ekan, 50 marta mana shunaqa keyslarda ochdinglar, перчатка berar ekan. Beshta нормальный bitta berar ekanmi? Voy kanda. Ikkita o'tkazib yubordi, ataylab o'tkazib yuboryapti mana shu ustiga kelib. Beshta. O, o, нормальный, нормальный, bu keyslarga tushsa ham нормальный. Lekin qoqyapti. Bitta boya bersang bo'larmiding, yepa? Beshta. O, ajoyib. Manga mana shu keyslarni bersa ham, oxirida ham bitta open case qilib yuborarmiz. Ikkita open case bo'ladi bu keyslar bilan. И уже yettitasini qoqibdi, sakkizta. Ey, beradigan narsangiz sani. To'rtta. Но, нормально. Хотя бы shu keys tushsa ham нормально quvonaman. Mana bu stiker narsalardan yaxshiroq shu narsa. Oltita. Voy, ske. Qoqyapti-yu, nima biladi, ko'p deb qoqaveradimi? Hozir yil. E, бля, mana bu Lincolnga kelib ekan degandim. Yepa. Hozir jigarlar motivatsiyani sal so'kishlar ko'p bo'ladi-yu, man videomda o'zinglar bilasizlar. Beshta. Hop. E, bilan narigisini bersang bo'larmiding? Bitta. U, u, u joyida. Xuddi shu. Voy, yepa. 32 ta qoldi o'zi. 18 ta minus, блядь. Sikkiringga sani. Oltita. Voy, yepa. To'rtta. И jinni. Jinni sen, jinni. Shulardan bitta ochib bir taktika ko'ray, bo'lmasa yomon qoqyapti mani hozir. Hoppa, hoppa kiramizda, как будто tugagandek qilib turib, сразу keysga qaytib bitta o'qitamiz. Hey, chala. Блядь, faqat qoqami deyman-da mana. Keys beryapti, ну, zo'r, ajoyib, lekin manga personaj ber, personaj, qanaqa taktika qilay, iltimos, ber. Mana bir необычный odamga o'xshab o'ynaymi o'yinda. To'rtta, блядь, ko'tingga tik bu narsalarni, ko'tingga tik, ahil bot, блядь, menga personaj ber. O'sha agentingga ber manga, mana bir kayf qilib o'ynay, блядь. Uf, yana stiker. Taktika qilish kerakmi bunga, блядь? Bilmadim. Taktika qilsang ham foydasi yo'q-da, блядь. To'xta, qilib ko'ramiz. Mana bu yerga kiramiz, yana bitta mana bunaqasidan bosib yuboramiz. Ну, нихуя tushmaydi, bilasizlar. Сразу keysga qaytamiz. Keysga qaytib turib, yana bitta bosilishi. E, omadni qara, omadni. Зато keys berdi. Admin, блядь, qiz bola, нифига. To'rttadan chopish kerak shuni. Omadni qoqyapti, omadimni bor, mana shu qiz bola aralashgan joyi omad qoqadi. Короче, oltita. Lincolnga. Voy, yepa. Qanday Lincolnga? Lincolnga beraman, долбоёб misan sen do'stingga? Ha, mayli. Yaxshi. Yaxshi, 100 gold mana shu keyslarim. Keyslarni o'zi ham chiqarsa, pulimni chiqarib bersa zo'r bo'lardi. Mayli, mayli, bunda ham personaj bor. Mayli, bunga ham rozi bo'lib turaveramiz. Ikkita. Bitta bersa shunaqa от души xursand bo'laman. Bitta bersa bo'ldi shundoq. Voy, yepa. Мужик misan, Standoff? Standoff ham aytyapti, нахуй bu yerdan deb. O'sha nechta qoluvdi bizda hozir? Сейчас, sekund. Qanaqa taktika qilsa bo'ladi, bolalar? Aytinglarchi. Qamay yozib ketinglar, qanday taktikalar qilsa bo'ladi? Ay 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 ay. Qani, qani, qani. Ochaymikan bitta keys kirib? Universaldan ochib turib ham bitgan bitta ko'ramizmi yoki? Ayo, дальше go. Бля, 13 ta qolibdi уже. Нихуя. Bitta. Ну, нормально tushib berdi. Shunga ham roziman. Ajoyib. Standoff zo'rsan. Zo'r juda. Qo'rqyapman. Hey, ko'tingiz sana, блядь. Ебан ekansan. Qani, давай. Bitta nechta tushishi kerak menga? 1, 2, 3, 4, 5. Sizga menga 5 berishsang bo'larmiding? 4 ber. 3. Bitta, bittalik. Voy. Voy, iskirt. Iskirtsan. Major 3 ta. Bittadan, bittalikdan bitta ber, дальше ochaman. Voh, гандон ochmaydi, to'xtada deb bermayapti hech qaysini. 3 ta. Tez yetqin, iltimos, Standoff akajonim. Kimga kerak bu berib turgan keyishlaringiz, kimga kerak? Хотя бы ichidan tushsa ham, нихуя tushmaydi-da, блядь, berganiga yarasha. Mana stikerlar нахуй kerak bu yerga? Хотя бы gold qo'yib qo'y, 100 ta, 50 talik gold. Ko'tsan, Standoff 3 ta. Ay, долбоёб. Ma'naviy bo'lyapman, ishoninglar, ma'naviy bir xursand bo'lib tashladim. Xursand bo'lib ochmayapman. Сиратga ham oz qolibdi, блядь. Давай. Bermaymikan bir oddiy narsa. Короче, kentlar, sizlarga orada reklama qilib ketaman. Eng arzon qutlarni man Telegram kanalimdan IDdan tashlasanglar bo'ladi. Telegram servisga, o'sha admin Goldenga yozasizlar. Короче, tashlab beradi joyida. Joyida emas, u sal kechroq tushishi mumkin. Hozir Rossiyada ham bir ikkita muammolar bo'lib qolyapti. Но, lekin omadli ko'ryapsizlar, omadli. Kubikimiz ozgina tugab qoldi. Hozir yana bir 30 tacha tashiyman. Yomon. Shunda ham bir ozgina stressdan chiqyapman, kayf qilib. Hozircha mana bularni ochib tashlaylik. Bularni 2x qilib olmasam, to'g'risinglar, bularni ham ko'ramiz дальше. Bilaman, bular ham нихуя, нихуя narsa bermaydi. Ну, похуй, ochamiz kayfiga. Eh, stikerlarni ham bilaman, stiker bersa bir, хотя бы stiker bersa ham quvonib ketardim, borov. От души mana Sigma stiker tushmaymikan bu? Yomon yoqadi mana shu, borov. Gold mana Sigmani bir yopishtirib yuborish kerak. Pakerga bitta tus yopishtirib yubordim hozir chetni o'zida. Jalab, хотя бы легендарка bermayapti. Hop, qani, qani, qani. Мужик misan, блядь, нормальный narsa ber, ko't bo'lma bu hayotda. Bir marta yashaysan, блядь, o'lmaysan hali. Voy, jalab, легендарка даже anavi фиолетовый эпик ham bermayapti. Нихуя. O, молодец. Хотя бы sariq lukimga mosidan. Unga ham rozi bo'lamiz. Легендарка ber хотя бы, salgina qimmat bo'lsa, ozgina qimmatdir shu narsa. U Deagle Desert. Нормальный, нормальный. Ochilyaptimi deyman-da. Voy, бля. Чуть-чуть yetmay qoldi, ikkita bo'lsa. Qani, qani, qani. U chala. Voy, ski. Uzr, uzr. Qaytib oldim. Beradigan narsasini qaranglar, блядь, мозги. Miflar ustidan shunaqa bir odamni ezib o'tib ketadi, ya. O, voy, блядь. Qani, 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 qani. O, o. O. Jin. 20 gold. Voy, ебан ko'tingga tiq. Qani, nimalar bor bu yerda? Deagle. Нихуя. Qani. O, o, o. O'zgarish bor, o'zgarish bor. Yo'q emas, bor. Ha? Ha? Ikkita yeban, ikkita mifik o'rtasida bitta epikka tushdi. Qanday omadliman. O. Voy. Ебучный братва, бля, Standoff. Ko'tmisiz jigarlar? Yana tashiyman, бля. Standoff ham tasha нахуй degandek qilib bermaydi-da, блядь. Shopga qo'shilsa olsam bo'lardi-yu, baribir open case sizlar uchun, YouTube uchun. Kontent. Блядь, нормальный narsa bersa o'lib qoladi-da bu ham. Qani bitta M9 bermaymikan? Xuy ham bermaydi M9 deysan. Har xil taktika qilib ko'rdim, ishonmaysizlar. Tushmaydi. Yo tushib qolarmikan? Qani bitta 100 goldga bosib, сразу bam. Voy, va хотя бы shu даже pistoletni qiynalsa-ya, нихуя. Star Trek. Star Trek. Ajoyib, Star Trek o'zgarish bor. Voy, блядь, o'tib ketishini kerak. Odam ustidan tepib urib, shuni tirzayib o'tib ketadi. Niko jigar tashlamay turing iltimos. Azartda o'tiribman. MP7. Voy, бля. O, хотя, o, молодец, хотя бы shuni berdi. Мужик, мужик. Keyin bitta personaj shuni bam. Хуйня ham tushmaydi. Да, бля, ебан. Tashiyman hozir yana. Нихуя себе. Goldga olamiz, bo'lmasa. Qani, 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 qani. Bitta ber oddiysidan arzondan bitta bersa hamma. Voy. Gandon. Ko't ekansan. Ha? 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 Harra. Gandon. Tenga sana bir yebban. Bunaqa azoblanmaganman biror PUBG'da ham open case qilib. PUBG'da bular 500 ga M4 olib tushiruvdim. Bunda nega qo'ya olmadim kelmayapti, блядь. Hop, bitta M9 yo'q. Mini ber. Turishini qarang, yeban tirjayib. Qani, qani, qani ko'ramiz. Balki tushib ko'rar. Olmadi u. Хуйня ham tushmaydi-da. Хуйня ham tushmaydi. Mana, блядь, Montana deb o'ylayapti bu. Sindof. Montana emasman, jigarim. Tushgan narsasini qara. Star Trek 0.5%. Mifik 50% Star Treksiz. 50% ga хотя бы bitta tushishi kerak edi bir 50 ta kubdan. Keyslar turishini qarasang, bilan. Keys yig'ib qo'yaymi deyman-da. Open case. Bitta ber gandon. Сука. Сука, просто сука. Oy, бля, o'zgarish bor. Epic. Qani bitta любой нормальный narsa bersang shunaqa xursand bo'lardim. Uni ham bermayapti, yeban. Hop, bitta karambit ham хотя бы akir berayman karabitingga sana. Case qolmadi hozir to'talab bitta tashlab yuboraylik ko'p. Bu bitta qolibdi o'zinglar. Ne oshgandan foyda ham yo'q edi. Hop, mayli, hozir. 30 tacha tashlash sekundu. Ну, mana yana 16 tacha minus. Ko'ringlar 16 tasiga tushsa yana tashiyman. Tushmasa tashlamayman. Давай. Ketdi, Lincoln o'sha. Mashhur хотя бы shuni ber, oddiyroq ekan. Mana bu yerdan personajsiz ketmay. Давай. 16 ta, 3 ta. Voy, yeman. Давай, давай, jigarim, Standoff, sanga ishonaman. Sen bitta, hop, mayli, case. Roziman bunga ham. Bitta personaj ber, iltimos. Iltimos qilaman sendan. Bitta. U yoq bu yoq aldab sultab taktik qilaylikchi. 16 ta o'zi ko'p emas-da. Qani? Uchta кейс. Ну mayli, кейs ga ham rozi bo'lamiz. Давайте. 12 ta qoldi уже. Ну, bitta ber, iltimos, bitta ber. Qani, aldab suldab bitta narsalar qilaylikchi. To'rtta. Кейс mi? Да. А так bu gift boxlar ham нормальный ketishi mumkin. Oxirida mana bu M9 lar qimmat chiqsa, bular ham narxi baland chiqadi. Gift boxni o'zini kam odam ochib tushirmaganlar bo'lsa. Ну, бля, beradigan narsasini qaranglar, уже 10 ta, 9 ta qoldi. Bitta bermaydi hozir. 6 ta yo 5 ta beraveradi mana shu, qarab turinglar-da. Ikkita. Нихуя bermaydi. Короче, o'tkazib yuborsa o'tkazadi, lekin bermaydi. To'rtta. Qani, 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 jigar, uyaltiryapsan. Taktika qilaymi? Nima qilay, jigarim? Давай. Taktika bo'lsa, taktika qilib ko'ramiz siz uchun, Sendor. Давай. Nima bossam ekan? Bir oddiyroq кейс bosaymi? Deb bosmay turamiz, давай, bosmay turamiz. 5 ta. Hop. Voy, бля, bitta o'tdi. Bittagina yegan to'rtta tushuvlarimda. 5 ta уже 11 ta, 12 tasini ko'tiga qoqdim. To'rtta qoldi. Qani? Qani, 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 jigar? Uyaltiryapsan, jigar. Uyaltiryapsan, jigar. Jigar. Ну похуй. Нормальный narsa bersa xursand bo'lardim, to'g'risi. Uchta qoldi. Uchtata. Uch. Voy, bam. Ikkita to'rttadan bersa, нихуя. Bo'ldi, tushmaydi, нихуя tushmaydi. Oltita bersa ham tushmaydi. Ha, mayli. Endi ichidagi tushgan narsani open case ko'ramiz yana. Ana кейс qilib qolgan holda yana кейs larni ochamiz. Hop, hop, hoppa. Glock. A, u o'zgarish bor bugun. Mana bu Joker berdi. Хорош, хорош. Qani, Mantis. Mantis tusharmikan bitta? Mantisim, mana shu Mantisim yo'q edi, bilan sariq tushdi. Лук to'liq bo'lardi. Короче, pistolet. Долбоёб, ты нахуй. Короче, yana nima? U a, бля, yana tushmaydi aytgancha quvonib, uzr, uzr, tushmaydi-yu. Bermayman degandek qilib turibdi-yu hozir Standoff. Sotib ol deyapti-yu Standoff ham. O, pistolet. O! Voy, voy ебан. Voy ебан, shundoq ikkitasini ustidan chut-chut qilib o'tib ketdi. Qani, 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 jigarlarim. Personaj berarmikan? Хотя бы shuni. A, o, o, o. Ha? U jalab! Нихуя себе! Oho! Qanchaga ketadi bu? 4049 turibdi. U jalab, нихуя, нормальный. Нормально. Sotaman mana bu kallasi kattadan personajlarga sotaman. Mana bu kal qizili tushsa, sotmasdim. Sotish kerak buni, sotamiz 100%. Hozir mana bu tugatib oling. Avem, avem. Voy jalab. Yo'q, yo'q, bular ortiqcha quvonib yubordim. Bitta, bitta berdi, aytdi, endi bermaydi. Qani, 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 qani. Mana shu qizildan bersa zo'r bo'lardi. Sotmasdim hech qaysini. Hop, hop, hop. Voy jalab. Jigarlarim, bu personaj menga kerak emas. Kallasi ham пиздец katta ekan o'zi ham. O'ynab ko'rdim, turmas ekan. Короче, buni 3,5 mingga orderga sotamiz. Ma, kayfga. Endi buni galdiga biza кубик olamiz 10 ta. 10 ta кубик bizga yetadi. Yana open case kayfiga. 80 ta deganman-u, ровно to'g'rilanar ekanda shu bilan. Qani, ikkita bossak. Да, 10 ta 1500 goldga tushar ekanman. Короче, hisobimizda 10 tacha кубик yana. Давай, 5 ta. A, bular tushmaydi. Bu yerdan qo'yni ham tushmaydi. Menga кейс kerak. Qani, кейс ingdan ber дальше. Да, rahmat. Ajoyib, 100 goldlik narsalar olyapmiz. 100 gold 6 tushdi. Короче, Valor кейс. Hay, бля, ko'tingga tak bu narsangga. Beshta. Yo, berib yuborarkanman orasida bitta personaj. Ma sanga maza qilib desa. Yo, bermaydi. Bermaydi, bermaydi oltita. O, qayerga boryapti bu? Voy бля. Ko't ekansan sen. O'zing uchun bilib qo'y. Rozi emasman. Oltita. Mayli, 100 gold. Nima tusharkan yana? Uchta. O, молодец, молодец. Bitta ber. Bittaga bitta ber. Давай, jigar. Voy, qanday urug'ini to'g'lab qo'ydi. Ko'pigim yo'qligini bildi-da bu. Keyslar mayli, bular shart emas yo'g'i. Jigarlarim, sog' salomat bo'linglar. O! Один нахуй. Короче, jigarlar, gold, gold kerak bo'lsa, man Telegramda servisim bor, bilganlar uchun bosib yuborsanglar bo'ladi. А так, kommentga yozinglar bu opingiz haqida fikringlarni. A keyin bu videoni tagida ham shu uchta, to'xtanglar, да, uchta odamga 100 tadan gold tarqatamiz. Kommentni yozishinglarga qarab. Gold bergan odamlarimni Telegramga tashlab boraman. Agar agarda videoga sig'adigan bo'lsa, YouTube'ni o'zida ham qo'shib yuborishim mumkin, lekin bu videom cho'zilib ketganga ularni qo'shmadim, jigarlar. Charchamanglar, sog' salomat bo'linglar. Sizlar bilan Kent bo'ldi. O'tkazgan vaqtinglarga chimishlar degan umiddaman.